السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا ان آیات کا یہ ترجمہ ہے کہ یقیناً اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر اس وہ آیات اللہ ترجمہ سے کوئی داغ چادر البتہ اللہ نے فرشتہ لار پیغمبر کا رحمت جو نتا دلار اے ایمان کلتر گلار سزلار ہم انہیں گستے کا سلوات و کب کب سلام یو بارنگ لار البتہ اللہ انہیں پیغمبر کا آزاریت کا زدگان کیم سلار اولار نے اللہ بو دنیا دا ہم لانت لا دے و آخر دا ہم و اولار گا خور اے توچی عذاب نے تیار لب کھوئی گن آج کل بگون کے کن لار دا مسلمان دنیا سے دا اسلامی مملکت لار دا ہم دنیا دا کے ہر خیل دولت لار دا یا شوچے مسلمان لار دا ہم اسلام دشمن لارننگ جدا ہم رزیل افلاس و ظالمانہ فیل کا خط تک ناراض لے تولکن حکم سر موقتا اشبو ناراضی لیک اظہار دا مسلمان لار البتہ حق لے در لار مسلمان جناب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حقیقی مقام مرتبہ لارے نے توغر ادراک کھلا دے ما یا یوک ما بندن قطعی نظر اول ذات صلی اللہ علیہ وسلم نے عزت حرمت لارو چون باش نے کس ترش کا ہم تیار بوب کھلا دے اسلام دشمن لار اول ذات صلی اللہ علیہ وسلم توغرستہ یسگن بےہودہ و افلاس فلم کا و اوندہ اول ذات صلی اللہ علیہ وسلم کا کرش اظہار اے تلگن ظالمانہ حرمت سے لکھ کا کرش ہر بر مسلمان نے خفا بولش و ناراضی لگی نے بلدرش تب ہی نرسا دے ہر مسلمان کا غم غصہ او انسانیت محسن
Alamlar mehir ve Allah Teala mahbub tunlar boyu mahluk kamında uklab kurganlar yok. Mahluk ne halak bolishdan saklash uchun öz canlarını şu kadar kıynab, özlarını şu kadar gamga muptala kıldılar ki arş egası bolmuş Allah ulzat sallallahu aleyhi ve sellem'e karata bunday merhamet kıldı. Adamlar nega özlarının yaratuvchisi bolmuş Rabbisini tanımaydılar deyip özünü halak kılıp koyasanma. Bana uşbu uluğ insaniyet Muhsin'ni doğrusu da hakaret sözlerine lik tola filmga bir Müslüman kişinin yüreği kan bolishi kerek edi ve boldi. Ve hammadan kura Ahmadi Müslümanlarga köprak azar yetti. Zira biz Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin hakiki aşığı ve sadekul Hazreti Mirza Gulam Ahmad aleyhisselam'ga iman keltirganlardan miz. Ulzat aleyhisselam bizga Cenab-ı Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'nin azim martabalardan agah kıldılar. Bas yüreklerimiz uşbu filmga yançıldı. Ve jigarlarimiz tilka pora bo'lmoqtadir. Biz Allah Teala dargohida sajdaga yiqilib turibmizki, ushbu zolimlardan o'ch olsin. Ularni qiyomatgacha ibrat bo'ladigan, dars bo'ladigan ibratga aylantirsin. Bizga imomu zaman Hazrat Mirza Gulam Ahmad alayhisalom janob nabiy sallallohu alayhi vasallam ishqlarini shunday idrok qildirdilarki, orman ilanlar ve hayvanlar bilen sulh tussa bolade. Lekin peşvamiz, rahbarimiz Hazret Muhammed Mustafa, Hazret Khatamul Anbiya sallallahu aleyhi ve sellem'ne hürmetsizlik kıladıganlar ve onga kaysarlık kıladıganlar bilen sulh kıla olmayımız. Hazret İmam Mahdi aleyhisselam şunday merhamet kıladılar. Müslümanlar şunday kavmdir ki, ular özlerinin muhterem peygamberleri sallallahu aleyhi ve sellem'in izzet hürmetler için can fida kıladılar. Ve ular kune tune peygamberler sallallahu aleyhi ve sellem'e daşnam beradigan özlarının mücellalarida, kitablarida ve ilanlarida juda ham hurmatsizlik bilan otlarını tilga oladigan ve nihayet da iflas özler bilan ulzat sallallahu aleyhi ve sellem'ni eslaydigan adamlar bilan chin dildan dost tutunishi degan hurmatsizlikdan ko'ra ölüp ketishni afzalroq deb biladilar. Bilib qo'yinglar ki, mana shunday odamlar o'z qomiga ham xayrxo emasdirlar. Zira ular yo'liga ham tikan ekadilar. Men chin haqiqatni aytaman ki, biz o'rmon ilonlar va beambarlar darandalar bilan yarashishimiz mumkin. Lekin Alloh taolaning pok payg'ambarlari shoniga behuda go'ylikdan qaytmaydigan va dashnam hamda badgo'ylikda g'alaba bor deb biladiganlar bilan yarasha olmaymiz. Biroq har bir g'alaba osmondan keladi. Dili toza odamlar o'zlarining pok kalomining barakasi bilan oxir dillar ustidan g'alaba qozonadilar. Lekin tabiat ifloslar davlatda fosidlarcha bo'linish va ayrishni paydo qilishdan boshqa hech narsani bilmaydilar. Tajriba ham guvohlik beradiki, mana shu kabi til yomonlarning oqibati yaxshi bo'lmas. Allah Teala'nın namusu onun oşa sevimlileri için nihayet o işini kursatadı. Şu dörde gazeteler ve ilanlar bilen birge başka amavi akbarat vasıtalar hem uşbu iflas hareket için işletilmokta. Bas ozlarının kaysarligi sebeple Allah Teala'ya karşı çıkıyotken şu adamlar inşallah onun tuzağına ilinadılar. Bular kaysarlık kılıp, uyarlık bilen özlerinin zalime hati hareketini izhar kılıp ketmoktalar. 2006 yıl Daniyadagi tabiat iflas adamlar Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğrusu behuda rasmlarını çıkarganları da upayda da ham men cemaatini doğru reaksiya bildirişka nasihat kılgan ligim bilen birga şunu ham aytkan edim ki şu kabi zalimler ilgari ham payda bolup turgan ekan. Va shu bilan bu ish to'xtamaydi. Hozirgi paytda musulmonlar tomonidan bildirilayotgan norozilik namoyishlari va hokazo bilan hech bir o'zgarish bo'lmaydi. Balki kelajakda ham bular o'shanday qilliqlarni ko'rsatib turadilar.
بس خزات ترکان میں استے بولار اوندن ہم کو پراگ بہودا لکھوا ظلم گوت کے تلار و او وقتن باشلب آستا سکن اولار نے شو یول یورے گے آج آلے بار موقتا دیر شندہ ایکن بو اولار نے اسلام کرشی سدا مغلوبیت و شرمندہ لیگی دیر کی اولار نے سوز و فکر ایرکن لیگی تم نام دان افلاس لکھا ترت موقتا دیر حضرت امام مہدی علیہ السلام رحمت قلگن لار دیکھ بلپ کوئنگ لار کے بولار اس قوم گا ہم خیر خواہ ایمس دیر لار شو نرسا بیر کنے اوش بو قوم لار آدم لار گا ہم آئیدن لاشب کھولا دے و حاضر گے پائیتا بولار کلیوت کن بہودا لکھ لار اولار نگ اس قوم چون ہم ضرر لے ایکن لیگی اولار گا ہم اوچک روشن بو کھولا دے زیرا بولار اس باشم چا و ظالم آدم لار دیر اس خواہش لار نگی نا عمل گا اوشرش دن باش کا نرسا لار بلان ایش یوک حاضر کے پائتا سوز ارکن لیگی نام دن سیاست چلار ہم باشکا طائفہ لار ہم بازی جائی لاردہ او چک چا سگا کپلک جائی لاردہ ایسا یشرن چا او لارنے یوک لب ہم گاپر موکتا لار گاہ گاہ دا مسلمان لارنے یوک لب ہم سوز لا موکتا دیر بروک بلپ کوئنگ لار کے این دے دنیا دنیاوی کشلاک کا آئلان کھیتے شو سبب دن اگر اوچک چا سگا یمان لکھا یمان لکھ دیب آیت الماسا او حال دا شو کبھی خطی حرکت لار اول کا لار تھنچ لیگی و اسوشتا لیگی نے ہم بزیو یو بارا دے و اللہ تعالی کھل تگ آستی دا کھولش بندن تشکرے بولا دے امام الزمان حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام نے شو سوز لار نے اونت منگ لار کے ہر برگالا با آسمان دن کھلا دے آسمان ایسا سیز لار حکارت کھلش کا حرکت کھلیت کر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دنیا اسے دن غلبہ قزانش مقرر دیر دیب حکم چکار کوئی گن حضرت امام مہدی علیہ السلام رحمت کلگن لار دیکھ غلبہ قلب لار نے فتح اتش بلان کھلا دے سبب تازہ کلام نے تاثیر بولا دے تازہ کلام ایکسٹریمیزم کھلش کا و بے مانی لکھ بلان جواب کھائی ترش کا محتاج امس شو آدم لار باش لب کوئی گن نا جویا جرکنچ و رزیل خطی حرکت انشاءاللہ تیز اور آدھا نہایا سے گئی تا دے سونگرا بو حیاتن کین اللہ تعالی منا اوشندائی لار بلان اوز چا حساب کتاب کھلا دے میں یو خارے دے تلاوت کھل گن آیت لارم دا ہم اللہ تعالی مومن لار دکت اتبار لارنے اولار برچ گا کھرتی کی سیز لارننگ وظیفہ انگیس اوشبو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا صلات و سلام یو لشتیر شو کبھی آدم لارننگ رزیل لک لار ظلم لار و استحضار لار بلان اوشبو عظیم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے عزت حرمت گا ناموس گا ہیچ کندے ضرر یوگ بو شندے بویوک شان لے پیغمبر دیر کی اون گا اللہ تعالی و فرشتہ لار ہم صلوات و سلام یو لے دلار مومن لار وظیفہ سے شو دیر کے اولار از تل لار نے اوشبو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا صلوات یو لش بلان باند کلپ ترسن لار شننگ دیکھ دشمن لار رضی لکھ بوئنچا کچھ اولگن لارے دا یا نا کپراک صلوات و سلام یو لسن لار اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکتا علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید مجید انا شو صلوات و انا شو پیغمبر گنا دنیا دا غلبہ قزانش مقرر بول کول گندر باس احمد مسلمان اشبو رضی لکا جیر کانب اوز ناراضی لیگی نے بلدرش بلان برگا او آدم لار نے ہم او زولکا لار نے حکومت ایگا لار نے ہم منا شو رضی لکتان خائترش و توقت تشکا چاکرا دے و چاکرش کرک دنیاوی جہدان احمدی مسلمان ویوشتر لگان اشبو ری جاگا کرشی دنیا نے اصل حقیقتن آگاہ لانترشکا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیرت لارنے گزل جہت لارنے خرصتشکا اولزاد صلی اللہ علیہ وسلم نے گزل نمونہ لارنے روزنگ ہر بر عمل اور کھالے اظہار تب اسلام تعلیمات و اولزاد صلی اللہ علیہ وسلم نے گزل نمونہ لارنے عملی صورت بولے دنیا کا خرصتشکا اوز چہ حرکت کھلا دے
ha shu bilan birga yuqorida men aytganimdek salavat va salomga oldindan ham ko'proq diqqat qilsin. Erkak, ayol, yosh, qari, bola o'z atrof muhitini, o'z fazolarini salavat va salom bilan to'ldirib yuborsin. O'z amalini islom ta'limotining amaliy namunasiga aylantirsin. Bas, bes ko'rsatadigan go'zal rad amali mana shudir. Ana shu zolimlarga keladigan bo'lsak, bular oqibati to'g'risida Alloh taolo boshqa bir oyatda aytib qo'ygandirki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga aziyat yetkazadigan yoki ushbu davrda ul zot sallallohu alayhi vasallam nomlaridan aziyat yetkazib, haqiqiy mu'minlar yuragini yanchadiganlar bilan Alloh taolo o'z hisob kitob qilib oladi. Bu dunyoda ham ular ustiga Alloh taolo la'nati bor va ushbu la'nat sababli ular ifloslikka yanada botib ketaveradilar. Shuningdek, vafotdan keyin mana shunday odamlar uchun Alloh taolo rasvo qiluvchi azobni tayyorlab qo'ygan ekan. Hazrat Imom Mahdiy alayhissalom ana o'sha mazmunni bayon qilganlarki, mana shu kabi razil odamlarning oqibati yaxshi bo'lmas. Bas, shular bu dunyoda Alloh taolo la'nat sifatida va o'lgandan keyin rasvo qiluvchi azob sifatida o'z badbaxtlik oqibatiga yetadilar. Musulmonlar ham, ya'ni boshqa musulmonlar ham Alloh taolo ta'limotiga muvofiq, Alloh taolo hukmiga yarasha shunday rad amalni bildirishlari kerakki, salavat va salom bilan o'z davlatlari, joylari, atrof muhiti fazolarini to'ldirib yuborsinlar. Bu to'g'ri rad amaldir. O'z ulkalarining o'zida o'z mol-mulklariga o't qo'yish yoki o'z ulkasi fuqarolarini o'ldirish degan rad amal befoydadir. Namoyishlar uyushtirilmoqda, o'shanda politsiya o'z fuqarolariga o'q ochishga majbur bo'lib qoladi. O'z vatandoshlari nabud bo'lmoqdalar. Gazetalar va boshqa ommaviy axborot vositalari orqali kelayotgan xabarlardan ma'lum bo'lganidek, ko'pchilik tabiati toza g'arb odamlari ham ushbu xatti harakatini yoqtirmaganliklarini izhor etdilar va undan jirkanganliklarini bildirdilar. Ular musulmon emas, lekin ular orasidagi tabiati tozalar ham buni Amerikada ham, shu yerda ham yoqtirganlari yo'q. Biroq rahbarlari bir tarafdan bu noto'g'ri ish deydilar, ikkinchi tarafdan so'z va fikr erkinligini bahona qilib uni qo'llab-quvvatlamoqdadirlar. Ham bu ikki yuzlamachalik yura olmaydi. Erkinlik to'g'risidagi qonun biror bir osmoniy sahifa emas-ku. Men Amerikada u yerdagi siyosatchilarga qilgan ma'ruzamda ham aytgan edimki, dunyoviy kishilar chiqargan qonunda kamchiliklar bo'lishi mumkin, xatolar bo'lishi mumkin. Qonun chiqarayotgan paytda ba'zi jihatlar nazardan maxfiy qolishi mumkin, zira inson g'ayb ilmini bilmaydi. Lekin Alloh taolo alimul g'aybdir. U chiqargan qonunda hech qanday kamchilik bo'lmaydi. Shuning uchun o'z qonuningizni shu qadar mukammal deb bilmanglarki, unda birorta o'zgarish bo'lishi mumkin emas, birorta to'ldirish bo'lishi mumkin emas. So'z erkinligi degan qonun bor, lekin na birorta ulka qonunida, na BMT shartnomasida boshqalarning diniy hissiyotlariga tegishga, boshqa dinlarning ulug' insonlarni istihzo qilishga hech kimga ruxsat bo'lmaydi degan narsa yo'q. Bundan dunyo tinchligi yakson bo'ladi. Bundan nafratlar lavalari otiladi. Qomlar va dinlar o'rtasidagi oralik kengayib boraveradi deb hech qayerda yozilgan emas. Bas, agar so'z va fikr erkinligi qonunni chiqargan bo'lsangizlar, yakka shaxsning so'z erkinligi to'g'risida qonun chiqarmoqchi bo'lsangizlar, mayli, lekin boshqalar hissiyotlariga tegadigan qonunni chiqarmanglar. BMTning muvaffaqiyatsizlikka
उचरा गन लीगी सबाब हम शू के उलार बेमानी कानून ने चकारे बिस खत्ता इश्क दे ओई ले दिलार लेकिन अल्लाह ताला कानून शुंदाई आयता देके बॉश का लार ने भुत लार ने हम सुख मंगलार सबाब बुंदन जमीयत खिंच लेगी बर्बाद बोल खेता दे सिजलार बुतलार ने सोकस लार उलार बिल माई थोड़े बार चा कुदरत लार एगा से बोल में अल्लाह हंगिस हाक दा इफलास सोज लार ने इशलता दिलार नतीजा दा दिल लार इंगिस दा नाराज लिख पाए दा बोला दे दिल लार इंगिस कीना कुदरत लार कुछ औला दे उरुशवा जंजल चिका दे ममलकत्ता फितना फसाद बरपा बोला दे बस इस्लाम खुदा से बेरा दिगान उशबू दुनिया खुदा से बेरा दिगान उशबू कायनात खुदा से बेरा दिगान गुजर तालीमात मना शू देर कामिल तालीमात बेरे उज हबीब हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया ने इस्लाह कले शुचुन मेहर अकबत ने कायम कले शुचुन जोनतकन उल जात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बुतुन आलमलार का रहमत दिया लका बेरे बारचा मखलूक कर रहमत कले युबारगन खुदा उशबू तालीमात ने बेरा दे देमक दुनिया दागे छिनोम निकलार वा हुकूमत एगलार हमदा सियासत चलार ओयलाशलार के रखे शू सनाकले बेहुदा आदमलार ने खत्ता कुल्लिक बिलान बस माई तुरे बिस हम उशबू फसाद शिरकलार बोल कॉल माई मिसमा फोकरालार बॉशकालार ने दीनी हिस्सियातलार का तेगे माना बू सनाकले दुनिया कुर्तलार व अखलत का चुक्कन आदमलार फिक्र का कोशले बिस हम दुनिया तिंच लिगने बर्बाद क्लिश का शेरिक बोलियोत्कान मिस योक माकन देव ओयलाशलार लाजिम बिस अहमदी मुसलमानलार दुनियागा खिजमत क्लिशनिंग बिरारता इमकानियतने कोलदन बॉय बिरमाइमिस अमेरिकादा खानगा एहतियाज पायदा बोल दे यतकन यिल ओन इक्के मिंग बुतिलकालार ने बिस अहमदी मुसलमानलार थोपला बेर दे शुयिल हम थोपला मोक्ता मिस बुगुन के कुंदा उशबु इश दवाम इत मोक्ता मिन उलार का आयतम के बिस अहमदी मुसलमानलार हयात बख्शला शुचुन खान मिस ने बेरी आप मिस सिल्लार ऐसा अना शू हरकतलार सबाबले हमदा उशबू खाती हरकत खलगलार फिक्र गया कोशले बिसनिंग जिगर मिस ने कौन खली आप सिल्लार बास बिर अहमदी मुसलमान यानी चिनाकम मुसलमान ने अमल शू देर लेकिन बिस इंसाफ कायम खलूचे मिस दिया दावा खलगलार और रस्ता गे बिर ताइफा ने अमल शू देर मुसलमान लार गा उलार ना तोगरे इशलार ने कल मोक्तलार दिया आयब खोया दिलार तोगरे बाजी रात अमलार ना तोगरे देर माल मुल्क ने सिंदरिश नरसलार ने यौको युबारिश कुरशोव का ओलिश बेगुना आदमलार ने ओल्दरिश एलचीलार ने हिमाया ला मसलिक उलार ने कतलेते शुलार ने बारचा से हम ना तोगरे देर लेकिन अल्लाह ताला ने बेगुना पैगम्बर लार ने इस्तेहजा कलिश व इफलास सोजलार गापरिश्ता हद्दन ओशिश हम उल्कन गुनाह देर एन दे उलारगा खराब उत्कन कुनलारदा फ्रांसिया दागे बिर जर्नल खायतादन जोश उर्दे उ खायतादन इफलास कारिकातुर लार ने नशे एत्ते के उ औलदन के सिदान हम इफलास रोक देर बू दुनियादार लार दुनिया ने गोज नेगिना बार योग दे ओय ले दिलार लेकिन शु दुनिया ने गोज उलार ने यकसान खला दिगन खुराल एकने ने बिलमाय दिलार मेन शुयरदा बुने हम आयत मोक्चे मान के दुनिया ने खत्ता बेर मिनता कासे दा मुसलमान हुकूमतलार बार देर दुनिया ने खुब गिना हुदूद लार मुसलमान लार का खारश ले देर खुब गिना मुसलमान ओल का लार का अल्लाह ताला तभी रिसोर्स लार अता इतकन देर मुसलमान लार बेमते ने हम बुलगी देर लार कुरान करीम मुकम्मल हया दस्तूर देर उनका इशाना दिलार व उन्हें तिलावत हम खला दिलार शुंगा खरा मास्ता नेगा मुसलमान हुकूमत लार हर खानदाई फोरम दा उशबू गुजल तालीमात ने दुनिया का खुरसतिश का हरकत खुल गन लार योग निमा चून शू ने खुलमाई दिलार निमा गा कुरान करीम तालीमात गा मुआफिक दुनिया का शू ने तकदीम इतमाई दिलार के दीनी हिस्सियात लार गा तेगे शिवा पैगम्बर लार गा हकारत खलिश या के बूंगा हरकत खलिश हम जिनायत तेर व जुदा खत्ता जिनाय इश हम दा गुनाह देर बिरारता आजा बोलगन ममलकत उजनिंग बिरार बेर फुकरासी का
boshqalarning diniy siyosatlariga tegishga ruxsat bermaydi. So'z erkinligi nomidan dunyo tinchligini barbod etishga ijozat berilmaydi deganini BMT shartnomasiga kiritishi ham dunyo tinchligi uchun lozimdir. Lekin afsuski shuncha muddatdan beri dunyoning hammasi shularning hammasi bo'lib kelyapti, lekin hech qachon musulmon ulkalar tomonidan birgalikda barcha payg'ambarlar, janob nabiy sallallohu alayhi vasallam va har bir payg'ambarning izzat hurmat va namus uchun dunyoni agohlantirishga va xalqaro miqyosida uni tan oldirishga ko'zga ko'rinarli harakat bo'lgani yo'q. To'g'ri, BMTning boshqa qarorlar kabi bunga ham amal qilinmaydi. Oldin ham tinchlik shartnomasiga amal qilinmagan-ku, lekin hech bo'lmasa bir narsa ro'yxatdan o'tib qoladi. OIC musulmon ulkalari uyushmasi ham bor. Musulmonlar qiymatini dunyoda ko'tarish uchun u orqali hech qachon birorta ko'zga ko'ringan sa'y harakat bo'lgani yo'q. Musulmon ulkalari siyosatchilari o'z xohishlarini amalga oshirish uchun har qanday sa'y harakat bilan banddirlar, lekin din izzat hurmatini hech e'tiborga olmaydilar. Agar rahbarlarimiz tomonidan ko'zga ko'rinadigan sa'y harakatlar bo'lganida edi, hozirgi paytda masalan pokistonda bo'layotgan yoki boshqa ulkalarda yuz bergan ko'rinish bo'lmasdi. Ular ushbu ishga tayinlangan rahbarlarimiz uni oqlashga harakat qiladilar. Janob rasululloh sallallohu alayhi vasallam izzat hurmatlarini va boshqa barcha payg'ambarlar izzat hurmatlarini tiklash uchun shu masalani dunyo forumida shunday ko'taradilarki, dunyo bular aytayotgan narsa rost va haqiqatdir deya taslim bo'lishga majbur bo'ladi deb bilgan bo'lardi. Bundan tashqari g'arb ulkalarida va dunyodagi har bir mintaqada musulmonlarning katta bir son yashamoqdadir. Din jihatdan va son jihatdan dunyoda musulmonlar ikkinchi katta bir kuchdirlar. Agar bular Alloh taolo hukmlariga muvofiq yursalar, u holda har jihatdan eng katta kuchga aylana oladilar. Mana o'shanday holatda shu kabi dil azor xati harakatlar qilishga yoki uni o'yiga ham keltirishga islom dushmani kuchlari jur'at eta olmaydilar. Yana musulmon ulkalardan tashqari dunyodagi har bir mamlakatda musulmonlarning katta bir soni bor. Yevropada millionlab faqat turklar yashaydilar. Butun Yevropada emas, balki Yevropaning har bir ulkasida millionlab musulmonlar yashaydilar. Shuningdek, shu yerda boshqa musulmon qavmlar ham bor. Osiyodan shu yerga musulmonlar kelgan ekanlar. Angliyada ham bor, Amerikada ham bor, Kanadada ham bor. Yevropaning har bir mintaqasida yashaydilar. Agar shularning barchasi shunday qarorga kelib qolsalarki, biz diniy hamjihatlikni izhor etadigan nafaqat og'zaki balki amalan uni izhor etadigan hamda shu kabi razillarni yoki iflos gaplarni gapiradiganlarni yoki filmlarni ishlab chiqaruvchilarni tanqid qiladigan siyosatchilargagina ovoz beramiz. U holda ushbu dunyoviy hukumatlar orasidagi shu kabi ifloslikka ochiqchasiga fikr bildiruvchi bir toifa chiqib qoladi. Shunday ekan, agar musulmonlar o'z ahamiyatini tushunsalar, u holda dunyoda bir inqilob barpo etishi mumkin. Ular ulkalar ichida diniy hissiyotlarni hurmatlash to'g'risida qonunlarni chiqartirsalar bo'ladi. Biroq afsuski bunga e'tibor bermaydilar. Jamoat, ya'ni Ahmadiyya musulmon jamoat diqqat e'tiborini tortganida unga qarshi bel bog'lab olib, dushmanlar qo'lini qo'llab-quvvatlamoqdalar. Alloh taolo musulmon rahbarlariga, siyosatchilarga va ulamolarga ular o'z kuchini to'plashlariga, o'z ahamiyatini tanishlariga va o'z ta'limotiga e'tibor berishlariga aql farosat bersin. Janob rasululloh sallallohu alayhi vasallamga behuda e'tiroz bildiradigan va tuhmat qiladigan hamda mana shu kinoni yaratgan yoki unda ishlagan mana shu odamlarning axloqiy me'yori qanday ekanligini ommaviy axborot vositalariga bular haqida chiqqan ma'lumotlardan bilsa bo'ladi. Amerikada yashovchi kipti nasroniy bunga hammadan ko'proq rol o'ynaganligi aytilmoqda. Nakula Basile Nakula yoki shunga o'xshagan nom bor yoki Sam Basile deb ataladi. Kullas u haqida shunday yozilgandirki, jinoyatlar dunyosi bilan aloqasi bor.
وہ جنائی آدم دیر الداگان لیگی سباب لے کی من اونچ یل کما خوننگا ہم اترپ چکن دیر اکنچ آدم یعنی فلم ریسی اور ایسا پورنوگرافیا فلم لارننگ ریسی اور دیر بونگا اشتراک اتکن باشکا اکتیور لارننگ بارچا سے پورنوگرافی کنولور اکتیور لار دیر منا اولارننگ اخلاق لار میار شندہ یکن پورنوگرافیک حد حدود لار توغرستا انسان تصور ہم کلاول مائی دے شو آدم لار روز لار کھان چلے گا رضی لکھا بہت کنے کن لار لیکن آلی اخلاق لار و پاکیزا لگی گا اللہ تعالی اوز گواہ لکھ بیرگن اولزا صلی اللہ علیہ وسلم گا اعتراض بلد را دلار باس وشبو رضی لکھنے کلپ اولار البت اللہ تعالی عذاب نے چارلا دلار و چارلا براویر موقت لار خود دے شننگ دے کشبو فلم گا حاملی کلگن لار ہم اللہ تعالی عذاب دن سکلان علمائی دلار بلار آراس دا وقت وقت بلان امریکا دا ارزان شہرت کازانش مقصد دا قرآن کریم نے یوکش کا ہم حرکت کلپ ترگن بیتا نصرانی پوپ ہم بار اللہم مسکن کل ممزاکی و صاحکن تصحیقا اے اللہ اولار نے یخشلا تل کا پارا کلگن و اولار نے ایز تش لگن اوموی اخبارات بستہ لار دا بازی لار مذمت کلش کا ہم حرکت کل دلار و شو بلان بیرگا مسلمان لار رد عمل نے ہم تنقید کل دلار تو گرے ورنسیز رد عمل نے تنقید کلش کرک برو کیم باشلب کوئی گانے گا ہم اعتبار بیرش کرک گلاز یکارے دا مین آیت کنم دیکھ مسلمان لار بخت سیز لیگی شو درکے بننگ بار چاسے ہم مسلمان لار بیر لیگی و رہبر یوک لیگی چون بول موقتا دیر جناب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گا عاشق میز دیگن دعوی لارے گا خرم آستان بولار دین دن ازاک لاشب کت کن دیر لار دعوی کلا دلارو لیکن دین دن بطن لائی بے خبر دیر لار دنیاوی جہتن ہم ضعیف لاشب کت موقتا لار برار تا مسلمان اول کا ہیچ بر اول کا گا کچھ لے ناراضی لکنے اظہار اتکن یو اگر اظہار اتکن بوسا ہم او شو قدر کچھ سیز دیر کے آماوی اخبار واسطہ لار انگا ہیچ کاندہ ایمانا برگن یو اگر اولار مسلمان لار ناراضی لک اکسی است اگرسا برار تا خبر برگن بوسا لار ہم او شو دیر کے بیر بطن 21 ملیارد مسلمان یوش بولر کا بھی رد عمل نے کرسط موقتا دیر کچان برار بیر باشکر اوچے بول ماسا اوندا سرسان بول یورا ویرا دلار اوشن دائی رد عمل لار خود دے بولر کا بھی بولا دے شو جیتن تیگم ہم اوت لیکن حقیقت نے ہم آئی دن لاشتر بیو بار دے حاضر ہم اللہ تعالی کل و قوت لہ مسلمان لار اویال سالار کان اے دے انا شو دین کز کرلار پیغمبر لار مقام مرتباستان بے خبر دیر لار اولار حضرت عیسیٰ علیہ السلام مقام مرتباستان تشرف ہم اندم آئی دلار اولار گا کھلات گن بوسک اولار گا مسلمان لار تمان دن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوچون اوز ہس تویگ اللار نے اظہار اتکر لیگی بولار کا بھی راد عمل گنا کرنا دے لیکن یکار دا مین آئیت کنم دیکھ اکی منگ آلتن چیئے لہم منا شو نرسا گا مسلمان لار دکتی اتبار لار نے جلب اتکن ادم کے بو تمان اتبار بیرنگ لار شو کا بھی قاتی بیر اش رے جانے تزنگ لار کے کھلا جاکتا ہیچ کے مشو کا بھی رازی لکھا جرت کھلاول مسن کاش کے مسلمان اولکا لار شو نے ایشت بول سا کانے دے اولار گا یہ تیش ممکن بولگان نے یہ تکازے شو چون ہر بیر احمد مسلمان ہم سائی حرکت کھلمو گے کرک تورت بیش کن لک ناراضی لک اکسی الار نے کرسا تب ترپ اوندان کین اوترا ویرش بلان بو مسئلہ یہ چلمائی دیں یعنی شندائی مسئلت ہم بیر جائی دن کل گنے دے کے آدم لار ہم ہر خیل مسئلت لار بیر ترا دلار یہ یوزد آگے مسلمان آدھو قتلار بیرگا لاشب سود گا مراجد کلسن لار کاش کے خلق را ماکو مرتبہ گا ایگا بولگا مسلمان آدھو قتلار بو حق دا اویلا سالار وا شندائی کلش ممکن ما یا کے یوک ما دیا انہیں امکانی تلار تو غرستا دکت کل سالار یا خود برارتا باشکا یول نے ازلان سالار کھانا اے دے کچان کچا منا شندائی بےہودہ لکھ بولیوت کنن کورک ترا دلار وا او زلکا لار دا ناراض لک نمائش لار گا اشتراک اے تیب وائی ران نا گرچ لک کلپ نہایت اوتر بولا دلار بونے گرب دنیا سے گا ہیچ بیر تاثیر بول مائی دے یا خود او فلم نے اشلا گا لار گا ہیچ تاثیر بول مائی دے اگر انا شو الکا لار دا معصوم لار گا ہجوم کل سلار یا کے پوپسا کل سلار یا کے اولدرش کا حرکت کل سلار یا کے ایلچی خانہ لار گا حملہ کل سلار اوندہ بو نرسا اسلام تعلیمات کا خلاف دیر اسلام مونگا ہیچ ہم رخصت بیر مائی دے شندائی حالت تا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذات لار گا اعتراض بلدرش امکانیت لار نے یارت بیرش کا اوز لارنگی سباب چے بول کھلا سلار باس
radicalism bunun cevap emas unun cevaba osha yukarıda men ayet beganım ning öz der yani öz amallar mesni islah kılış ve insaniyet ning najatkar bolmuş uşbu peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat okuş şunun dek dünyavi sayı hareketler uçun musulman ulkallar ning billa şu gar bolkallar da yaşa uçe musulmanlar öz ning avaz kuç ning tan aldırışlar der kullas cemaat mes azollari qayerda ekanliklaridan qat'iy nazar shu yo'nalishda ish olib borishlari kerak va sizlar mana shu o'lkalardagi ovoz kuchingizni tan oldiringlar janob rasululloh sollallohu alayhi vasallam siyratlaridan ba'zi jihatlarni go'zal bir yo'lida dunyoga taqdim etinglar deya g'ayr ahmadiy do'st birodarlar ingizni ham shu yo'lga boshlashga harakat qilinglar bugungi kunda shular so'z erkinligini jar solmoqdalar ular jar soladilarki İslam'da söz erkinliği ve vicdan izhariga ruksat yok ve bunga bugünkü kundagi Müslüman dünyasını misal kursatadılar ki Müslüman ülkelerde uyardagi adamlarga fukaralarga erkinlik berilmaydı. Agar erkinlik berilmasa onda bu u devletler baksızligi der ki İslam talimatga amal kılmayı yaptılar. İslam talimatının bunga hiç bir alakası yok. Biz bolsak tarihta Adamlarning janob rasululloh sollallohu alayhi vasallamga dag'allik bilan murojaat qilganligi balki adob va ehtiromni paymol qilganligi va shunga qaramasdan janob nabiy sollallohu alayhi vasallam ko'rsatgan sabr toqat hafsala va bardosh bo'yicha shu kabi voqealarni uchratamizki dunyoda ularning hech bir misolini topib bo'lmaydi bir necha misollarni sizlarga havola qilayin shu voqealar janob rasululloh sollallohu alayhi vasallamning saxiyligi voqealarida bayon etilsa-da lekin shu voqealarda ular beboshligi va janob rasululloh sollallohu alayhi vasallam sabr toqat hamda izhor etiladi hazrat jubayr roziyallohu ta'ala ibn mutamning quyidagi rivoyatlari bor ul kishi deydilarki bir marta men janob rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan birga edim va ul zot sollallohu alayhi vasallam bilan birga boshqa odamlar ham bor edilar ul zot sollallohu alayhi vasallam hunayndan qaytayotgan edilarki badaviylar ul zot sollallohu alayhi vasallamga yopishib oldilar ular ul zot sollallohu alayhi vasallamdan bir narsa so'rar edilar hatto ular ul zot sollallohu alayhi vasallamni babul daraxti tomon cheklanishga majbur qildilar uning tikanlariga ul zot sollallohu alayhi vasallam yopinchiqlari ilinib qolgan edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam turib qoldilar va dedilar mening yopinchigim menga beringlar agar menda ushbu o'rmon daraxtlari sonida tuyalar bo'lganida edi ularni sizlarga bo'lishtirib berar edim va sizlar meni na baxil na yolg'onchi va na yuraksiz topar edingizlar yana hazrat anas roziyallohu ta'ala anhuning bitta rivoyatlari bor ul zot naql qiladilarki men janob nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan birga edim va ul zot sallallohu alayhi vasallam chetlari qalin bitta yopinchiqni o'rab olgan edilar badaviylardan bittasi u yopinchiqni shu qadar kuch bilan tortdiki uning chetlari ul zot sallallohu alayhi vasallam gardanlariga iz qoldirib qo'ygan edi so'ngra u dedi ey muhammad sallallohu alayhi vasallam alloh taolo sizga ato etgan mol mulkidan mana shu ikki tuyamga yuklatib bering zero siz menga na o'z mol mulkingizdan na otangiz mol mulkidan berasiz dastlab janob rasululloh sollallohu alayhi vasallam indamadilar so'ngra bunday deb marhamat qildilar al malu malullohi va abduhu ya'ni mol mulk allohnikidir va men esa uning bandasiman so'ngra shunday marhamat qildilar siz menga yetkazgan azor uchun sizdan o'ch olinadi u badaviy dedi yo'q ul zot sallallohu alayhi vasallam sizdan nega o'ch olinmaydi deb so'radilar u badaviy bunday deb javob qildi chunki siz yomonlikka yomonlik bilan javob qaytarmaysiz shunda janob rasululloh sollallohu alayhi vasallam kulib yubordilar so'ngra u zot sallallohu alayhi vasallam shunday marhamat qildilar uning tuyalarining bittasiga arpa ikkinchisiga xurmalarni yuklab qo'yinglar xullas bu janob nabiy sallallohu alayhi vasallamning sabr toqat maqom martabalari edi va nafaqat yaqinlariga balki dushmanlariga ham edi bular shu qadar oliy axloqlardirki bularda saxiylik ham bor sabr toqat ham bor va bardosh kengligi ham izhor etilgan bu e'tiroz bildirgan johillar bilmay turib
ul alamlarga rahmat bolgan sallallohu alayhi vasallamga u kishi qatta kullik ko'rsatgan edilar va falon ish qildilar u qildilar bu qildilar deya e'tiroz bildiradilar. Yana buni ham eshitdimki shu kinoda Qur'oni Karimga ham e'tiroz bildirgan ekanlar. Men ko'rganim yo'q, lekin men odamlardan eshitdimki Qur'oni Karim ham Hazrat Khadija radhiyallohu ta'ala anhaning amaki vachchasi Varqa bin Nawfal ulza sallallohu alayhi vasallam birinchi vahiy nozil bo'lganda Hazrat Khadija radhiyallohu ta'ala anha ne uning oldiga olib borgan edilar, yozib bergan edi. Ya'ni Varqa yozib bergan edi. Kafirlar esa ulza sallallohu alayhi vasallam bar hayotliklarida Qur'oni Karim siz Qur'oni Karimni siz bo'lib tushirmoqtasiz. Agar bu Alloh taolo kalom bo'lganda edi, nega bir daniga nozil bo'lmadi deya e'tiroz bildirar edilar. Lekin bular butunlay ilmsiz kimsalardir. Hattoki bular tarixdan ham bexabardirlar. Xullas film ijodkorlari o'shanday kishilardir. Lekin bunga ishtirok etgan ikki pop esa ular o'zlarini olim inson deb o'yladilar. Ular ham ilm bilim jihatdan butunlay jahildirlar. Varqa ibn Nawfal shunday degan edilar. Qoshki edi qachon qoming seni vatandan haydaganida men tirik bo'lsam. Biroz vaqtdan keyin u kishi olamdan o'tdilar. Yana yuqorida men aytganimdek mazkur poplar tarix va asl haqiqatdan butunlay bexabardirlar. Sharqshunos olimlar esa doimo Qur'oni Karim to'g'risida bu sura qayerda nozil bo'ldi va u sura qayerda tushdi, Madinada nozil bo'ldimi yoki Makkadami degan bahs munozaralar bilan bandirlar. Shu narsa to'g'risida ham talashib tortishadilar va deydilarki, u Varqa ibn Nawfal yozib bergan edi. Qur'oni Karim esa ochiq roshan e'lon qiladiki, agar biror bir odam yozib berdi deb o'ylasangizlar, u holda shu kabi bitta surani olib kelib ko'rsatinglarchi. Yana boshqalar his tuyg'ularini ehtirom qilish degan savol tug'iladi. Bunda ham Uzza sallallohu alayhi vasallam bemisl va yagona edilar. Barcha payg'ambarlardan afzal ekanliklarini bilar edilar. Shunga qaramasdan yahudiylarning hissiyotlarini ehtirom qilish maqsadida meni Musadan yuqori qo'ymanglar deb marhamat qildilar. Kambag'al bechora hollar hissiyotlarini hisobga oldilar va ular maqom martabasini shunday e'zozladilarki, Ulza sallallohu alayhi vasallam sahabalarining bittasi bir marta o'zlarini boshqa odamlardan ustun ekanliklarini izhor qilayotgan edilar. Buni eshitib janob nabiy sallallohu alayhi vasallam bunday deb marhamat qilgan edilar. Siz ushbu kuch quvvatim hamda mol mulkim kuchim bilan menga nasib etgan deb o'ylaysizmi? Hech qachon bunday emas. Milliy kuch quvvatingizlar va mol mulk kuchingizlarning barchasi kambag'al bechora hollar orqali nasllarga keldi. Erkinlikning mana shu da'vogarlari bugungi kunda kambag'allar haq huquqlarini qayim qiladilar. Ular haq huquqlarini himoyalashga intiladilar va shuni e'lon qiladilar. Lekin Ulza sallallohu alayhi vasallam mardikorga uning haqini peshona teri qurimay turib tulanglar deya bugundan 1400 yil muqaddam ushbu haq huquqlarini tiqlab qo'ygan edilar. Bas bular ushbu insoniyat mehr sallallohu alayhi vasallam bilan qayergacha bellashadilar. Behisob voqealar bor. Sizlar quluq atvorning xohlagan jihatini olib qaranglar. Uning eng oliy namunalari Ulza sallallohu alayhi vasallamda mavjudligiga guvoh bo'lasizlar. So'ngra boshqa bahona o'tmay qolganida nauzubillah Alloh taolo kechirsin. Ulza sallallohu alayhi vasallamga ayollar juda ham yoqar edi deb tuhmat qilib qo'ydilar. Ulza sallallohu alayhi vasallamning to'ylariga e'tiroz bildirganlarida Alloh taolo uni ham rad etdi. U shunday voqealar yuz berishini, shunday savollar tug'ilishini oldindan bilar edi. Shuning uchun ana o'sha e'tirozlarga rad javobi bo'ladigan holatlarni yaratib qo'yardi. Asma bint Numan ibn Abi Javon to'g'risida rivoyatlarda uchraydiki, u arablarning go'zal ayollaridan bir edi.
u kishi madinaga kelganida ayollar uning oldiga borib uni ko'rib shu qadar go'zal ayoldirki biz umr bo'yi bunday go'zal ayolni ko'rganimiz yo'q deya barchasi uni maqtab chiqdilar. Uning otasining istagiga yarasha Ulzo sallallohu alayhi vasallam 500 dirham mar haqi evaziga unga nikoh qilib oldilar. Ulzo sallallohu alayhi vasallam uning oldiga kirganlarida u kishi men sizdan Alloh panohini so'rayman deb aytdi. Buni eshitib janob rasululloh sallallohu alayhi vasallam siz juda ham buyuk panohga panohni talab qildingiz deb tashqari chiqib keldilar va Abu Said nomli sahobasiga uni uydagilar oldiga tashlab keling deb marhamat qildilar. Tarixda shunday ham uchraydiki uning uydagilari qizimiz janob rasululloh sallallohu alayhi vasallamga turmushga chiqdi deya ushbu to'yga juda ham xursand bo'lgan edilar. Lekin u qaytib kelganida qattiq xafa bo'lib uni juda ham qo'ydilar. Xullas shu kabi azim insonga ayol zot nomidan behuda tuhmatlar qilinmoqdadir. Va halanki Ulzo sallallohu alayhi vasallam uylanishlari ham Alloh taolo buyurganligi sababligina edi. Hazrat Imom Mahdi alayhissalom yozadilarki agar xotinlar bo'lmaganida edi, bolalar bo'lmaganida edi, u holda bolalar sababli kelgan sinovlar hamda ular izhori va xotinlarga qilgan xush muomalalilik va go'zal xulq-atvor qanday qilib gavdalanardi, ularning namunalari qanday qilib qayim bo'lib biz ulardan qanday xabardor bo'lar edik. Ulzo sallallohu alayhi vasallamning har bir amali Alloh taolo rizosiga oid edi. Hazrat Aisha roziyallohu taolo anha to'g'risida shunday tuhmat borki u juda ham sevimli edilar va Ulzo sallallohu alayhi vasallamning yoshlari jihatidan ham bema'ni gaplar gapiriladi. Lekin Aisha roziyallohu taolo anhaga Ulzo sallallohu alayhi vasallam ba'zi tunlarda men o'zimga barchasidan ham azizroq bo'lgan Allohimga tun bo'yi ibodat qilmoqchiman deb marhamat qiladilar. Bas miyalarida axlatlar to'lib ketgan kimsalar shu kabi tuhmatlar qiladilar va qilaveradilar. Men yuqorida ham eslatib o'tganimdek ular kelajakda o'shunday qat'iy harakatlar qilaverishlari mumkin. Biroq Alloh taolo shu qarorni chiqarib bo'lgan edi ekanki Alloh taolo mana shunday odamlar bilan jahannamni to'ldirib yuboradi. Bashular va ularning hamilar Alloh taolo azobidan qo'rqishlari kerak. Hazrat Imom Mahdi alayhissalom marhamat qilganlaridek u o'zining sevimlilari uchun juda ham namuslidir. Shu davrda u o'zining masih va mahdiyni yuborib dunyo e'tiborini o'zini isloh qilishga tortdi. Lekin agar ular istihzo va zulmdan qaytmasalar u holda Alloh taolo ushlashda ham qattiq qo'ldir. Dunyodagi har bir mintaqada bugungi kunda tabiiy ofatlar kelmoqdadir. Hamma yoqda vayronalik mavjuddir. Amerikada ham to'fonlar bo'lmoqda va avvalgisidan ham kuchliroq bo'lmoqda. Moliyaviy holat murakkablashmoqda, yomonlashmoqda. Yer yuzida issiqlikning ortishi sababidan suvga cho'kish xavf paydo bo'lmoqda. Asoyishtalikni shu kabi xavf xatar qamrab olgandir. Bas ana shu haddan oshganlar e'tiborni Alloh taolo tomoniga jalb qilish kerak. Yuqorida zikr etilgan narsalarning barchasi bular diqqat e'tiborni shu kabi behuda go'yliklardan ko'ra Alloh taolo tomon tortishi kerak edi. Lekin afsuski buning aks bo'lmoqda. Had hududlardan chiqishga intilishmoqda. Imomu zamon tanbih berib bo'ldilar. Ochiq roshan aytib bo'ldilar. Agar dunyo ulzat alayhissalom ovozlariga quloq solmasa u holda dunyoning har bir qadami uni halokatga eltuvchi qilib qo'yadi. Hazrat Imom Mahdi alayhissalom payg'ami qayta qayta takrorlanuvchi payg'amdir va aksariyat hollarda taqdim etiladi. Uni bugun qaytadan sizlarga havola etib qo'yin. Bunday deb marhamat qiladilar. Bilib qo'yinglarki Alloh taolo menga umuman zilzilalar to'g'risida xabar bergan. Bas albatta bilinglarki bashoratga muvofiq
खुद अमेरिका का जिलजिला लार खेल गान का भी अवरोपा का हम खेल खेल दे शुनिंग दे ओसियानिंग हर खाई से जॉय लार का हम खेला दे उलाने बाजी लार क्यामत नमूना से बोला दे वशु कदर उलम बोला दे के कौन आरेक लार औखा दे खुश लार व हैवान लार हम उशबु उलम दान थशकरे बोल माई दे येर दा शु कदर वैराना लिक यूज बेरा दे के इंसान यरल गर कुंदन बौशला बोशन दाई वैराना लिक खिल मगान बोला दे अक्सरियत जाइलर औस्तन उस्तन बोक केता दे गोया उलार हेच कचान आबाद बो मगान देख बोला दे शु बिलान बेर गा येर वा आसमान दा बौश का दहशतले औफतलार हम यूज बेरा दे हतो के हर बेर दानिशमंद नजर दा ऊ नरसलार गैर तभी बोल कर ना दे एस्ट्रोनॉमिया वा फलसफा किताब लर्निंग बिरार बिर सहीफा से दान शु नरसलार थोपल माय दे ओशन दा निमा बोल दे दिया इंसान लार दा बिर इस्तिरा पैदा बोला दे खूबचिली की नजात हो पा दे खूबचिली हलाक बोल खोला दे वो कुंडलार यकीन दे हाथा मेन उलार ने वो सागादा एक ने खुर मोक्ता मन के दुनिया बिर क्यामत मंजरा से ने खुरा दे न फकत जिलजिला लार बल्कि बौश का दहशत ले आफत लार हम जाहिर बोला दे बिराज आसमान दन बिराज येर दन सबब शू के इंसान उस अल्लाह निंग इबादत ने तर्क इत्ते व बुतुन युरागे बुतुन गैरत व बुतुन खयालात बिला दुनिया का गिना यक्कल दे अगर मैं खिलमा का नमदा दे मना शू बालालार बिर आज केचकतरलेश मुमकिन दे अम्मा मैंने खिलशम बिलान बिर मुद्दतन बेरे मख्फी बोलगन अल्लाह ताला गजब ने याशिरन इरादालार जाहिर बोल कौल दे अल्लाह ताला मरहमत कला दे وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا توبه قلوچلار امان قلادلار بالا کلیشتن اولدن را قورقادگانلارغا رحم قلناده sizlar mana shu zilzilalardan amon qolamiz yaqud o'z tadbirlarimiz bilan o'z mesni saqlab qolamiz deb o'ylaysizlarmi yo'q hech qachon u kuni inson choralari qor qila olmaydi amerikaga amerika va boshqa yerlarda qattiq zilzilalar bo'ldi bizning o'lkamiz esa ularni amon qoladi deb hech o'ylamanglar ey yevropa sen ham amonlikda emasan ey osiyo sen ham amonlikda emasan ey orollarda yashaydiganlar hech bir qalbaki xudo sizlarga yordam ko'rsatmaydi men shaharlarni qulayotganini va abod joylarni vayron bo'layotganini ko'rmoqdaman u yoqqa yagona bir muddatgacha xomush turdi uning ko'zlari oldida makruh ishlar qilindi lekin u indamadi biroq hozir u haybat bilan o'z chehrasini ko'rsatadi quloqlar bor kishi u vaqt uzoq emasligini eshitib olsin barchasini alloh taolo amon ostiga to'plashga harakat qildim magar taqdir yozmish ham ro'yobga chiqishi zarur edi yana deydilar nuh dori ko'zlaringiz oldida gavdalanadi lut yer voqeasini o'z ko'zingiz bilan ko'rib olasizlar ammo alloh taolo g'azabda shoshilmaydi tavba qilinglar toki sizlarga rahm qilinsin alloh taoloni tashlagan odam inson emas qurtdir undan qo'rqmaydigan kimsa tirik emas o'likdir alloh taolo dunyoga ham aql bersin ular makruh va zolimona ishlarni qilishdan qaytsinlar bizga ham alloh taolo o'z mas'uliyatlarimizni ado etishga kuch quvvat ato etib tursin juma namozidan keyin ikkita g'ayib janozani o'qitaman hozir ikkita shahid janozalari bor birinchi shahid azizim janob navid ahmad ibn sanaulladir u kishi 2012 yilning 14-sentyabr kuni karachi shahrida shahid qilindi inna lillahi va inna ilayhi rajiun janob navid ahmad ibn janob sanaulla xonadonida eng avvalo bobosi janob abdul karim hazrat imom mahdi alayhissalomning ikkinchi xalifasi hazrat mirza bashiriddin mahmud ahmad roziyallohu anhu qullariga bayat bergan edi bayatdan oldin amritsar bilan aloqasi bor edi bayatdan keyin ko'p vaqt qodiyanda o'tdi hindiston va pokiston bo'linib ketganidan keyin pokistonda u kishi xonadoni mahmudobod sindga ko'chib kelib obod bo'ldi so'ngra 1985 yilda karachiga ko'chib kelishdi azizim navid ahmadning otasi janob sanaulloh 1984 yil alloh taolo yo'lida asir bo'lish saodatga ham ega bo'ldilar shahid bo'lish voqeasi esa quyidagichadir 2012 yilning 14-sentyabrda juma kuni 22 yoshli azizim navid ahmad ibn janob sanaulloh o'z
وی یقیندا بولغان ہمارا ٹاؤن حلقہ گلشن جامی آلدیدہ اکتا احمدی بولمگان پشتون دوست لار بلان اوترگانے دلار کے نامعلوم اکی کشے موتر سیکل دا کلیب اوشبو اچالا یوش کا افتمت و پستالیت بلان اوک اوز دلار افتمت دان چکان اکتا اوک عزیزم نوید احمد نے کارنگا تیک دے انہیں اکی شیرک ہم اوکتان یرادار بولش دے ular ne daro shifoxonaga olib borishdi lekin Navid Ahmad yo'lda yo'q vafot etdilar inna lillahi va inna ilayhi rajiun juda ham sodda oddiy tabiat egasi edilar yumshoq tabiatli va yumshoq ko'ngil g'amxo'r itoatkoy edilar xoksaronna odatlar egasi edilar o'qishga qiziqar edilar lekin kambag'al bo'lganligi sababli 8-chi sinfdan keyin o'qishni davom ettira olmadilar mana shu ish oraligida shu kishi sirtki bo'limga kirib o'rta maktabni tamomladilar shu ramazonda ham o'zini o'zi Qudamul Ahmadiyaga xizmat qilish uchun ko'rsatdilar ko'pincha o'zini o'zi taqdim etardilar va juda ham chiroyli yo'sinda xizmatlarni bajarar edilar mana shu ishlayotgan joyidagi sheriklar ham bu kishi axloqlari va iymonliligidan juda ham qattiq ta'sirlangan edilar bu kishining janoza namoziga ham idorasidan bir qancha odamlar ishtirok etdilar bundan tashqari bu kishining rahbarlari va uning oila a'zolari ta'ziya bildirgan bu kishining uylariga kelgan edilar u kishining ota onalari hayot derlar ikkita aka ukasi va ikkita opa singlisi bor ikkinchi janoza muhtaram riyoz ahmad siddiqiy o'g'illari muhtaram muhammad ahmad siddiqiy sohib shahidnikidir keyingi kunda yo'q ya'ni 15-chi sentyabr kuni u kishini Karachi shahrida shahid qildilar Karachida buyurtma suiqasdlari va shahidliklari ko'p bo'lmoqda ular uchun duo qilinglar Alloh taolo Karachidagi Ahmadi musulmonlarni o'z himoyasiga olsin bu kunlarda barchasidan ko'proq buyurtma suiqasdlari orqali Ahmadi musulmonlar Karachi shahrida shahid qilinmoqda ammo ba'zi bir hukumat mahkamalari tomonidan nohaqlik qilinayotgan joy Panjobdir Alloh taolo har bir joydagi har bir ahmadi musulmonni o'zi himoyasiga olsin janob Muhammad Ahmad Siddiqiy shahid xonadoni Karachi shahrida istiqomat qilardilar ularning xonadoniga ahmadiy birodarlari janob Imron Siddiqiy bayatlar bilan keldi u kishi 2001-yil amerikada bayat qilib ahmadiy musulmon jamoasiga kirdilar bundan keyin janob Imron Siddiqiy da'vatlar bilan yana ikkita birodarlar ham bayat berdilar janob Umar Siddiqiy va janob Rizvan Siddiqiy so'ngra ota onalari bilan birga butun xonadan bayat qilib ahmadiy musulmon jamoasiga qo'shildilar u kishining shahid bo'lish voqeasi quyidagichadir 2012-yilning 15 sentyabr shanba kuni kechasi chamasi 7:12 aziza muhammad ahmad siddiqiy o'zining pochasi muhtaram malik shams fakri bilan o'zining gulistoni johirda joylashgan assalom super store nomli departament storidan mototsiklda chiqdilar ular biroz yurganlaridan keyin ularga qarata o'q uzildi natijada ikkita o'q azizim janob muhammad ahmad siddiqiyga tegdi biri yuragiga ikkinchisi esa oyog'iga tegdi va u kishi o'sha joyning o'zidayoq shahid bo'ldilar inna lillahi va inna ilayhi rajiun u kishining pochasi muhtaram janob shams faxriy esa tanasining turli 5 joyidan yaralandi bitta o'ng yelkasiga bitta qorniga qolganlari esa oyog'iga tegdi hozircha u kishi og'axon kasalxonasida davolanmoqdalar u kishining sihat salomatligi uchun duo qilinglar alloh taolo u kishiga tez orada va mukammal shifo ato etsin shahid bo'lgan paytda shahid marhum 23 yoshida edilar va bir hafta avval nikoh bo'lgan edi shahid marhum o'tgan yil MBA imtihonidan o'tgan edilar juda ham muloyim ma'sum itoatgo'y va xush tabiat egasi edilar odamlarning aytishiga ko'ra 23 yoshli yigit nafaqat kelishgan qomatli balki xush siyrat ham edilar har doim duolarni yozib o'zlari bilan birga olib yurardilar va ularni doim o'qib turardilar aka ukalari ichida eng layoqatli insoniy qiyinliklarni aytishadi 2012-yilning 7 sentyabr kuni ba'zi do'stlariga Karachidagi vaziyat juda ham qaltisdi agar men shahid bo'lib ketsam men uchun duo qilinglar deya sms yozgan edilar shahid marhumning onalari ushbu
اوغرک لے واقعہ وقت دا آیت بردلار کے تازیہ بلدرگان کلگن غیر احمدی قرنداش آیاللار استحضا بلان اقبتلار انگیسن کور والدنگیس لارما دے دلار شوندہ شاہید مرحوم نینگ آنالار اولار کا جوابان بندائی دے دلار بے سویم لے پیغمبر ویس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بیرک لارے گا بینوان مسیح مہدی نے قبول کل دے بے سیچ کے امدان کورک میں میس من جماعت چون توکستا اوگلم نینگ ہم مسن قربان کلش کا تیار مان اللہ تعالیٰ فضل و کرم بلان شہید نینگ آقا اکلار و آپا سنگلار نینگ بار چا سے ہم صبر طاقت کرسط دلار شہید مرحوم نینگ اوتلار اولدن وفات اتکنے دلار شہید مرحوم اوتلار دا کیک سائیگن اونا لاردن تشکر سکستا آقا اکا و اکتا آپا سنگل سے کھول دے او کشے اویلا دا کینجا سے اے دلار اللہ تعالیٰ او کشے نینگ دراج اللہ نے یکسل ترسن مناشو بار چا شہید لار نے مغفرت کلسن و اور کاستا کھولگن لارگا صبر طاقت ہمت و حفصلہ بیرسن ہم دا پاکستان دا گے ہر بیر احمد مسلمان نے حمایت کلسن آمین الحمدللہ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ